Menga nimadir bo'lyapti. Aqlimda nimadir uyg'onyapti, men uni boshqara olmayapman. Nimani ko'rding? Muqaddas urush boshlanyapti. Ko'rgan tushlaring o'nginda ham aniqlik bilan sodir bo'ladimi? Ha. Bu oddiy sinov. Qutini ichidan qo'lingni olsang, o'lasan. Qutida nima bor? Og'riq. Senga juda katta kuch-qudrat meros qolgan. O'zingni boshqara olishni isbotlay olding. Endi boshqalarni boshqarish payti keldi. Buni hech qaysi ajdoding qila olmagandi. Mening otam butun bir sayyorani boshqaradi. U uni yo'qotyapti. Yaqinda u boy bo'ladi. Lekin uni ham yo'qotadi. Qadirdona! Arrakis, xavfli qopqon. O'ldiringlar. Bu yo'q qilish. Ular mening yaqinlarimni birinma-ketin o'ldirishmoqda. Iblislarda ko'rishamiz. Qopqonga tushgan hayvon undan chiqish uchun panjasini kemiradi. Sen qanday yo'l tutasan? Men seni taniyman. Bir kuni afsona tug'iladi. Butun kelajak taqdiri uning qo'lida bo'ladi. Kelajak. Men uni ko'ryapman. Men qo'rqmasligim kerak. Qo'rquv aqlni o'ldiradi. Mening gertsigim. Qo'rquv o'tib ketgandan keyin faqat men qolaman. Qochamiz!